piroklaringiz hech ham o'xshamayotgan bo'lsa, shu oddiygina manniy kurpadan tayyorlanadigan pirogni tayyorlab ko'ring. Sizda ham bittayoq o'xshab chiqadi. Idishimizga 1 piyola manniy kurpa, 1 piyola shakar va 1 piyola sut solib, yaxshilab aralashtiramiz va og'zini yopib yarim soatga olib qo'yamiz. Bu yarim soat ichida sarg'ayib shunaqa xunuk bo'lib qolgan taxtakachimni Bavi super очиститель bilan tozalab oldim. Qancha sredstvalar bilan ish qilib yuvsam ham sarg'aygani ketmayotgan edi. Bavi super очиститель mutlaqo xlorsiz bo'lgani uchun bemalol idish tovolarga, hattoki dezinfeksiya vositasi sifatida ham ishlatsanglar bo'ladi. Bavining ustidan qaynoq suv solib 1 soatga olib qo'ydim. Bu orada dam oldirib qo'ygan massamizga 2 ta tuxum, 100 mg o'simlik yog'i solib yaxshilab aralashtirib olamiz va xuddi o'sha piyolamizda 1 piyola to'la un solamiz va ketidan razrihlitsilimizdan sovuramiz. Men razrihlitsilar har doim 1 pachka sovuraman, kichkina pachkada. Shunaqa o'rtacha suyulikda xamir bo'ladi. Oldindan yog'langan qolipimizga solib 200 gradus duxovkamizga taxminan 30-35 minutlarga pishirishga jo'natamiz. O'zim ham bu pirogni birinchi marta tayyorlab ko'rishim, birinchi martada shunaqa o'xshab chiqdi. Video foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, yaqinlaringizga ham jo'natib qo'ying.